Anchadan beri Telegramda ko'pchilik mendan Golden Fragment qanday olinishini so'rashayotgandi. To'g'ri, bu haqida oldin ham video qilganman, lekin o'sha videoyimda Golden Fragment olishning faqatgina bitta yo'lini ko'rsatgandim. Aslida uni bir qancha turli yo'llar bilan olsa bo'ladi. Aynan bugungi videoda Golden Fragment olishning barcha yo'llarini ko'rib chiqamiz va qaysi usul bilan oltin tanga olish sizga arzonroqqa tushishini aniqlashga harakat qilamiz. Aytgancha, video davomida Golden Fragment so'zi ko'p marta takrorlanadi, shu uchun Golden Fragmentni o'rniga oltin tanga deb ham aytaman. Videoda Golden Fragment yoki oltin tanga desam, ikkalasini ham bir narsa deb tushunavering. Oltin tangani BC'ga o'xshab sotib ola olmaysiz, lekin case yoki Lasky Spin'dan olish uchun ham baribir BC sarflaysiz. Masalan, Lasky Spin'dan Golden Fragment olish uchun siz BC'ga barabanni aylantirib, bu yerdagi mana bu tangalarni, ya'ni Lasky coin'larni yig'ishingiz kerak. Va yig'ilgan Lasky coin'larni shu yerdagi redeem bo'limiga kirib, oltin tangaga almashtirsangiz bo'ladi. Hozir shuni o'zim ko'rsatib beraman. Hozir menda bitta Lasky coin bor va barabanni birinchi 10 BC'ga aylantirib ko'raman. Yaxshi, ikkita Lasky coin tushdi, ko'pincha bitta tushardi. Endi yana bir marta 270 BC ga 10 talaga aylantiraman. Aytgancha, barabandagi mifik yoki legendarni skinlar sizga qayta-qayta tushsa, ortiqchasini Golden Fragmentga almashtirsangiz bo'ladi. Hozirgi 10 tallikdan 17 ta tanga va bitta tova oldik, jami 20 ta Lasky coinimiz bo'ldi. Endi redeem bo'limiga kiramiz. Bu yerda 4 xil narxdagi fragmentlar bor. Albatta, bularni eng arzonlaridan boshlab olamiz. Do'stlar, siz mening Telegram kanalimda, YouTube kanalimda bo'layotgan yangiliklarni, shuningdek PUBG o'yiniga oid memlar, qiziqarli videolar, foydali ma'lumotlar va yangiliklarni kuzatib borishingiz, undan tashqari eng ishonchli, tezkor va arzon narxlardagi UC hamda BC larni sotib olishingiz mumkin. Telegram kanalimga o'tish uchun video ostidagi yoki kommentariyadagi ko'k silkaga bosing. Golden Fragment olishning keyingi usuli bu case ochish orqali olish. Ba'zi case'lardagi garantda, ya'ni mana bu joyda Golden Fragment bo'ladi. Bunday case'larda har 10 ta case ochganingizdan keyin bir marta garantni ochishingiz mumkin. Hozir o'zim case ochib ko'rsataman. Mana shu case'dan 360 BC ga bir marta 10 talik ochamiz. Bu case'da ham mifik yoki legendarni skinlar sizga vaqtsizga qayta-qayta tushsa, ortiqchasini Golden Fragmentga almashtirsangiz bo'ladi. Onta case ochganimizdan keyin ko'rishingiz mumkin, mana yon tarafdagi garant 100% bo'ldi. Endi mana bu yashikchaga bossak, garantni ochish uchun open tugmasi yonib turibdi. Tugmani bosib, oltin tangalardan birini yoki mashinaga skinni tasodifiy yo'l bilan olamiz. Do'stlar, Golden Fragment olishni yo'llarini ko'rib chiqdik. Endi video boshida aytganimdek, qaysi usul bilan Golden Fragment olish bizga arzonroqqa tushishini hisoblashga harakat qilib ko'ramiz. Ya'ni qaysi usul bilan biz kamroq BC'ga ko'proq fragment olsak bo'ladi. Lasky Spin va case'ni taqqoslash uchun 1080 BC'ni misol keltirsak bo'lar ekan, 1080 BC'ga Lasky Spin'dagi barabanni 4 marta 10 talik aylantirsa bo'ladi, case'ni esa 3 marta 10 talik ochsa bo'ladi. Lasky Spin'da har bir 10 talik aylantirishdan o'rtacha 15 ta atrofida Lasky coin olsak, 4 ta 10 talik aylantirishdan taxminan 60 ta atrofida Lasky coin olamiz. Barabandagi fragment oladigan joydan 8 ta fragmentni nisbatan arzonroq olsak bo'ladi.
Ya'ni bitta fragmentni 1 marta 1 tangadan, 2 marta 2 tangadan va 5 marta 5 tangadan bo'lgan narxda sotib olsak bo'ladi. Undan keyin esa har bitta fragmentni 10 tangadan sotib olishga to'g'ri keladi. Albatta bu 8 ta arzon fragmentni olishni maslahat beraman. Bularni olganingizdan keyin 1080 BC ga baraban aylantiradigan bo'lsangiz, har bitta fragmentni 10 tangadan olganingiz tufayli o'rtacha 6 ta yoki 6 tadan kamroq fragment olasiz. Case'de ise 3'te 10 talik case açıp 3'te garant açasız. Garantını 1 marta açganınızda 10 ta yok ki hiç bulmagende 5 ta fragment çıkıp kalışı ham mümkün. Dostlar endi o'zimni fikrimni aytadigan bo'lsam, men qanchadir BC donat qilib faqat fragment olmoqchi bo'lsam, birinchi bo'lib Lucky Spin'dan 8 ta arzon fragmentni olaman. Undan keyin qolgan BC'ga case açıp garantdagi fragmentlarni olaman. Çünkü boya aytganimdek bitta ochishda 10 ta fragment tushib qolishi ham mumkin. Bu degani 360 BC'ga 10 ta fragment olasiz degani. Va o'zimda har doim barabandan ko'ra case omadliroq bo'lgan, fragmentlar yaxshi yig'ilgan. Xullas, bugungi video shundan iborat edi. Bugungi videoda iloji boricha ko'proq foydali ma'lumotlar berishga harakat qildim. Agarda fragment olish bo'yicha sizda qanaqadir savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Sizning savollaringizga imkon qadar javob berishga harakat qilaman. Video sizga yoqqan bo'lsa yoki foydasi tekkan bo'lsa, videoga like bosing, chunki videoga qancha ko'p like bosilsa, videoni shuncha ko'proq odam ko'radi. Yana kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang, chunki qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, men kanalga yangi video qo'ygan paytim, kanalga yangi video qo'yilgani haqidagi xabar sizga boradi. Endi shu joyda videoni tugataman. Hammaga rahmat, xayr, sog' salomat bo'ling. Yeah, I've been running and running to keep it 100. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't.